Assalomu alaykum. Jajji qizaloqning ayanchli taqdiri. Men endi hech qachon yoza olmayman. Maktabga bora olmayman. Meni onajonim 19 yoshlarida dunyoga keltirganlar. Men ham ko'p chaqaloqlar kabi mehribonlarim atrofida ulg'aydim. Men atigi 4 bahorni ko'rgan edim. Uyda dadam bilan onajonim har kuni janjal qilaverardilar. Axiri ikkovlari ajralishdi. Onajonim shaharga ishlab pul topish uchun ketdilar. Bir oz muddat o'tgach, meni o'zlari bilan birga olib ketdilar. Menga yangi dada olib keldilar. Yangi dadam avval boshda menga rossa mehribon edilar. Ammo keyin meni ura boshladi. Men undan juda ham qo'rqardim. Ular meni kamari bilan urib, tarbiya qilib katta qilmoqchiligini aytdi. Har gal mas holatda kelib meni kamari bilan savalardi. Onajonim ularga qarshilik qilsa, ikkovimizni ko'chaga haydab chiqarib yuborishini aytib qo'rqitardi. Ularning ovozini eshitishim bilan karavotni tayiga berkinib olardim. Bari bir topib olardi. Men ulardan qochib qutila olmasdim. Bir kuni tobi qochib, ishga bormasligini va tarbiya qilishga qulay fursatligini aytdi. Men devor qog'oziga rasm chizgandim. Bundan jahli chiqib, meni kamar bilan rossa urdi. Og'riq juda kuchli edi. Onajonim meni urayotganini shunchaki kuzatib turardi. Men hech narsa qila olmasdim, faqat yig'lardim. Onamga kamarni tutqazib baqirdi. Ur! Ey xudo, nahot onajonim siz ham meni ursangiz, menda nima ayib? Onam ham yangi dadamning g'azabidan qo'rqib urdilar. Jajji tanam og'riqlarni his qilmay qo'ydi. Faqat sovqotardim. Onam yig'lab kamarni uloqtirdi va meni bag'rlariga oldi. Zo'rg'a oyimning yuzini silab, shafqatsiz dunyoda so'nggi so'zimni gapirdim. Onajonim, men sizni baribir yaxshi ko'raman. Bugun tuproqqa qo'yilganimga 1 oy bo'ldi. Meni o'z qishlog'imizga dafn qilishdi. Buvim va dadam qabrimga tez-tez kelib turishadi. Tirikligimda o'ynolmagan o'yinchoqlar va gullar olib kelishadi. Ammo men ularni o'ynay olmayman. Onajonim esa qamoqda, juda afsusdaman. Onajonim, men baribir sizni yaxshi ko'raman. Onajon, men ham sizga o'xshagan go'zal qiz bo'lmoqchi edim. Eng chiroyli rasmlar chizib, o'qishni, yozishni o'rganmoqchi edim. Kun kelib men ham siz kabi ona bo'lganimda, bolamni kamar bilan emas, mehr bilan tarbiyalamoqchi edim. Afsus. Onajonim, men sizni baribir yaxshi ko'raman.